yoki bo'lmasa haligi irim-sirim qilib turib, masalan bir odam uy qurib oladigan bo'lsa, qarang, mana shu gaplar nihoyatda muhim. Uy quratda juda ham ko'p odamda bor. Ha shu balo qazo kelmasin deb turib, bir nima qo'yadi, so'yadi, bittamta qo'chqor olib kelib turib so'yib yuboradi. Birinchidan mana shu ishi harom. Ikkinchidan bir domlani olib kelib mavlud o'qib yuboradi. Mavlud o'qitib yuboradi, bu yana bitta harom. Bu bid'at bo'lgan narsalar, biron bir dalil yo'q bo'lgan narsalar. Mana shunaqa narsalarni qilishadi-da. Fasolli li robbika vanhar. Mana robbingiz uchun namoz o'qing va robbingiz uchun qurbonlik qiling. Demak, Alloh uchun so'yiladi. Rasululloh aytadi, Sahih Buxoriy, Sahih Muslimda kelgan hadis: "Laysa minna man darabal hududa va shaqqal juyuba va da'a bi da'val jahiliyya." Bizdan emas degan Rasululloh. Ya'ni bu degani shu qilgan ishi gunoh kabira ekanligini ko'rsatyapti. Shuning uchun ham Rasululloh qattiq gapiryaptiki, bizdan emas bunday odamlar. Kimlar ular deb aytilsa, yaloqlariga urib, yoqalarini yirtib tashlagan odamlar va hamda jahiliyat da'vosini qilgan odamlar deb aytgan. Yanoqlariga urgan, ana shu musibat kelib qolsa, ro'mollarini yerga otib, o'ziga shafatlar urib, shunga o'xshagan holatlar. Yoqalarini yirtib, ya'ni kiyim kechaklarini yirtib tashlaydi masalan. Televizorga o'zasida la yajuzu nazar ila tilfaz aslan deb aytyaptilar. Qarang, o'zi aslida televizorga qarashi joiz emas. Bo'lib ham agar shu televizorda o'yin kulgi, qo'shiq, musiqa, shunga o'xshagan narsalar bo'ladigan bo'lsa, va yana shu televizorda gapirayotgan kishi erkak kishi bo'layotgan bo'lsa, bu paytda shu erkak kishiga qarayotgan bo'ladi, joiz emas. Shuning uchun ham biz ayol kishilar deb aytyaptilar. Erkaklardan ko'zimizni tiyishga buyurildik deb turib aytyaptilar mana. Qaysi bir ayol kishi o'zini mavlolarini izisiz turmushga chiqsa nikohi botil deb aytganlar. Ya'ni valisini izin olmasdan turib shart turmushga chiqib ketsa nikohi botil deb aytgan. Agar talash tortishib qolsa shu valilar, unda sulton valiyu man la valiyalahu. Valisi yo'q bo'lganda valisi bo'ladi deb aytgan. Mana vali bo'ladi-da sulton. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in va ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ayollarga bo'lgan mening nasihatim deb nomlangan mana kitobdan foydalanib darslarimizni olib boryapmiz inshaalloh. Alloh taolo o'zi darslarimizni davomli va hamda manfaatli qilgan bo'lsin. Xo'p, biz mana o'tgan safargi darslarimizda mana bu ayollarga bo'lgan nasihatim degan kitobdan savol-javob bo'lgan joylariga kirishgan bo'ldik. Endi mana shu o'tgan safar 5 ta savol-javob o'qidik. Mana shu savollardan mana birinchisi ayol kishi, ya'ni bir jozibador bo'lib, yasan-tusan qilib ko'chaga chiqsa bo'ladimi yoki yo'qmi degan bir ma'nodagi savolni o'qidik. Bunga albatta bo'lmaydi deb aytildi. Ikkinchi navbatda omonatga qasam ichish, buni ham mumkin emas ekanligini. Uchinchi navbatda yo Ali, yo Pirim degan kalimalar, bu ham mumkin emas, harom ekanligini aytib o'tildi. 4-chi navbatda ayol kishi, xosatan endi mana shuni aytib o'tganlar, lahu va hamda o'yin kulgi va hamda bema'ni bo'lgan narsalardan bir eshitib foydalanishi, bu narsalar joiz emas ekanligi ham aytib o'tildi. Xo'p, 5-chi savolda bo'ladigan bo'lsa, ayol kishi bir ko'zmo'nchoq, shunga o'xshagan narsalarni taqsa bo'ladimi yo'qmi deb aytilganda ham bunda ham aytildiki, bu narsalar joiz emas ekanligini. Xo'p, endi navbatda 6-chi mana savolga kelib to'xtadik. Xo'p, bu 6-chi savolda mana aytilyapti, hal yajuzu lil mar'a an tanzura ila rijal min tahti khimariha. Ayol kishi masalan ro'mol o'raydi. Shu ro'molda ostidan masalan yoki bo'lsa bir hijob o'raganda, shu hijobni ostidan erkaklarga nazar solsa bo'ladimi, joizmi deb turib, ya'ni savol tariqasida mana o'zi yozib, o'zi javob berganlar. Buni o'tgan safar aytib o'tdik. Endi mana shu narsani biz oldin ham aytib o'tdik. Albatta erkak kishi bo'lsin, ayol kishi bo'lsin, bir-biriga qiziqadi. Ya'ni bir qator qarashga bir urinadi-da. Ya bir qaratda masalan bir qaraydi, shu bilan o'zi shahvat qolmaydi, balki battaroq bo'lishi mumkin. Yo'q, yo'qli yo'q, yo'qli bo'ladi. Lekin mana shu qaraguncha bo'lgan holatda o'zini iffatini saqlashni kerak bo'ladi. Endi bu yerda mana shuni aytyaptiki, ayol kishi erkaklarga o'zini ro'molini ostidan qarasa bo'ladimi deb turib aytyapti. O'zi aslida ayol kishi bo'lsin, erkak kishi bo'lsin, albatta bu narsa joiz emas. Endi bunga javob berib aytyaptilarki, xo'p, Alloh taolo o'zini Qur'oni Karimida mana umumiy mu'minlarga umuman aytdi. Mu'min erkaklarga yu ayollarga.
mo'min bo'lgan erkaklarga ayting, mana Nur surasining 30-oyatida keladi. Yaquddu min absorihim. Ko'zlarini tiysin va farzlarini saqlasin deb turib aytilgan. Endi ko'zlarini tiysin deb aytyapti. Xo'p, endi nimadan tiysin ko'zlarini? Mana shu narsa aytilmagan. Mana shu narsa aytilmagan. Shuning uchun biz oldin ham aytdikki, ya'ni nimadan tiysin degan savolga javob bo'lishga yaroqli bo'lgan narsa yo'qmi? Adabiy bu hamma yo'qdan tiysin degan. Illo o'zini ana shu ayolidan va hamda o'zini qo'l ostidagi bo'lgan, ya'ni cho'rilaridan tiymasa bo'laveradi. Ya'ni bemalol ularga qaraveradi. Misol uchun bu boshqa oyatlarda ham zikr qilingan, bu narsa joiz ekanligi aytilgan. Demak, ayol kishilar bo'lsin, erkak kishilar bo'lsin, hammalari ko'zlarini tiyish kerak va hamda o'zlarini farjini saqlashlik kerak bo'ladi. Zalika azka lahum, bu ular uchun pokroq bo'ladi. Alloh taolo sizlar qilayotgan narsadan xabardordir. Innallohu xabirun bima yasnaun. Mana bu oyat mana davomida kelyapti. Alloh ular qilayotgan narsadan xabardor. Bu nima degani? Alloh taolo hammasini ko'rib turibdi, bilib turibdi. Ertaga hisob qiladi degani bu. Bu yerda bir tahdid ma'nosi bor. Xo'p, yana shu bilan birgaida shuning uchun ham inson nima qilish kerak? Mana shu, ya'ni balolardan qutulish uchun. Masalan, xossatan yosh yigitlarda ham bo'ladi bu narsa. Bu narsadan qutulishlik uchun Rasulullohning tavsiyalarini qilish kerak bo'ladi. Ya'ni yigit kishi uylanish kerak bo'ladi. Yigit kishi uylanish kerak. Buni o'y yuqorida ham ya'ni oldingi darsimizda ham aytib o'tdikki, mana erkak kishi bo'lsin, ayol kishi bo'lsin, o'ziga masalan erkak kishi soliha bir juftni tayyorlab, ya'ni tanlashligi masalan, yoki bo'lsa aks ham ayol kishi ham xuddi shunday qilsa bo'lishligini ham aytib o'tildi. Xo'p, mana Imom Buxoriy rahimahulloh hadis keltiradilar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan. Alloh taolo odam bolasiga zinodan bo'lgan nasibasini yozib qo'ydi degan. Qarang, nihoyat darajada qo'rqinchli bo'lgan hadis. Ya'ni bu degani hamma odamni gunohdan nasibasi bor, ulushdan nasibasi bor, bo'lib ham zinodan. Zino deb nomlanyapti. Ana shu qarang, nimalar zino deb nomlangan. Adroka zalika la mahalata. Ilojsiz bu narsalar yetadi deb aytilgan. Nima ekan shu narsa? Shu narsalarni Rasululloh mana aytdilarki, ko'zni zinosi qarash. Fazinal ayni an-nazar deganlar. Ko'zni zinosi qarash. Qaraydi odam. Hozirgi kunda telefondagi masalan rasmlarga qaraydi. Ayollar ham bo'lsin, erkaklar ham bo'lsin, farqi yo'q. O'zi aslida bu yerda ayollarga tegishli qilib keltiryapti. Nima uchun? O'zi kitoblar ayollar haqida bo'lganligi uchun-da. Lekin bu yerda o'zi aslida umum bu hadislar, oyatlar. Hech kim, hech qaysi bir ulamolar bu xos palonchi odam haqida deb turib aytmagan. Biron bir aqlli kishi buni aytmaydi ham chiqib. Demak, ko'zni zinosi qarash. Xo'p, qarang, nimaga qaraydi? Shahvatini qo'zitadigan narsalarga qaraydi-da. Shu telefonda qaraydi. Yoki ayol kishi bo'lsa erkak kishini qaraydi, erkak kishi bo'lsa ayol kishini qarab o'tiradi. Bu narsalardan tiyilish kerak bo'ladi. Mana shu narsani aytmoqchi asosiy. Shu narsadan tiyilish kerak. Va tilni zinosi bo'lsa gapirish deganlar. Gaplashib masalan qarasangiz, ya'ni mana shu nomahram bo'lgan ham o'g'il bolalar ham, qiz bolalar ham gaplashib o'tiradi. Bir-biriga sevgi izhor qilib o'tiradi. Bu narsa harom bu narsa. Shularni masalan dardiga marham bo'lishni o'rniga masalan shabet uylab qo'yish kerak o'zi aslida. Shu bilan ish bitadi. Mana shu zinolarga ham chek qo'yadi. Lekin qilinmaydi mana shu ishlar. O'zi aslida bizning xalqda yana shu narsa borki, tortinchoq. Masalan bir qiz u bu kimga tegishligini ayta olmaydi, shu tili ichida qolib ketadi. Ya'ni nima ham xuddi endi o'g'il bola mayli aytishi mumkin. Qiz bola ham masalan bir kishiga tegishini ayta olmaydi yoki shu bolaga tegardim deb aytsa ham, yo'q, unamaydi masalan ota-onasi. Shu narsa bilan nima bo'lib qoladi? Shu ichida qolib ketadi. Shu o'ylab yuradi keyinchalik. Bu diniga ham ta'sir qiladi bu narsalar. O'zi aslida bu narsa o'zi joiz emas edi, masalan boshdan bosh unaqa sevgi, muhabbat qilib shunga o'xshagan narsa. Endi mabodo qilib qo'ygan bo'lsa ham, o'zi aslida ma'siyat qildi bu yerda, zino qildi, mana zinoda bir turkumini ma'siyat qildimi? Endi mana shu narsani bir chek qo'yish kerak-da shu narsaga. Shu narsaga chek qo'yish kerak bo'ladi. Shuni mana Rasululloh aytganlar. Tilni zinosi gapirish, gaplashib o'tirmaslik kerak. Va yana nafs orzu qiladi, xohlaydi. Endi hammaning nafsi shunaqa. Rasululloh aytgandek, kullu nadam xatoun. Hamma odam borki u xatokor. Hamma nafsi xuddi shunday mana Rasululloh aytgandek, orzu qiladi, xohlaydi. Farz bo'lsa shuni tasdiqlaydi yoki bo'lsa yolg'on deydi. İmam Müslim rivayet kıyan, Abu Davud ham, İmam Ahmed'den ham kıyan rivayet. Hop, mana şair aytadı. Kullul havadisi mabdauha minan nazar.
kullul havadisi mabdauha minan nazar va mu'zamun nari min mustasazi sharar. Hamma gunohlarning asosi boshlanishi gunohdan, ya'ni qarashdan bo'ladi deb aytilgan. Shu qarashdan boshlanadi. Jahannamning katta qismi ham, ya'ni kichkina nimalardan, gunohlardan tashkil topadi deb aytilgan. Yana aytayaptilarki, vakab nazratin, qancha shu qarashlar borki, o'zini shu qaragan odamning qalbida xuddi o'qni ishini qilib qo'ygan deb aytayapti. Ya'ni o'ldirgan u odamni. Kamonsiz o'qni ishini qilib qo'ygan. Adarra muqlatahu, masarra muhjata. Hali ko'ziga zarar bergan deb aytayapti mana. Uni hech bir xursand qilmagan, bunday zararni olib kelgan xursandchilik hech qanday bir baxtli bir holat bo'lmaydi, balki zarar holati bo'ladi degan. Xo'p, yana ulamolar ittifoq qilgan. Mana Imom Navoiy rahimahulloh shu ittifoqni naql qilib keltirgan, erkaklarga qarashlik agar shahvat bilan bo'lsa bu harom. Ba'zi ulamolar erkaklarga qarasa bo'ladi deb turib kelgan. Ular Oysha onamizning hadisini dalil qilib keltirishgan. Oysha onamizning hadisini dalil qilib keltirishadiki, shu lekin ular ham yosh bolalar bo'lgan. Shu erkaklarga qarasa bo'ladi deganda yosh bolalar bo'lgan. Lekin qarasa bo'ladi deb aytishganda baribir. Qarasa bo'ladi deb aytgan. Mana shu Oysha onamizning mana qissasini dalil qilishgan Oysha onamiz hali masjidda o'ynayotgan yosh bolalarga bir qarab turganligini, hali habash bolalariga, balog'at ketgan bolalar deb aytilgan. Shu qarab turganligini shu dalil qilib keltirganlar. Hattoki charchadim deb tur Rasulullohga aytgan vaqtda Rasululloh bo'ldi bo'lmasa yetadimi deb aytganda ha degan yur ketdik bo'lmasa deb turib masalan olib ketganlar. Mana shu narsa ham dalil bo'ladi. Xo'p, keyin yana shu bilan birgaida shu ulamolar yo'q bu Oysha onamiz, ya'ni qaraganlari Oysha onamiz o'zi hali balog'atga yetishidan oldin bo'lgan deb aytishgan. Shunga o'xshagan, ya'ni so'zlarni dalil qilib keltirganlar. Yoki bo'lmasa bu islomda avvalida bo'lgan keyinchalik bular mansux bo'lib ketgan deb aytilgan. Xullas, gap xulosasi oyatlarda mutlaq kelgan, ya'ni erkak kishilar bo'lsin, ayol kishilar bo'lsin, ya'ni xossatan hozir ayol kishilarga tegishli qilib aytayapti, qarashligi bu mumkin emas. Xo'p. Bu tushunarli endi. Endi keyingi savol. Ayol kishi o'zini eriga Allohdan boshqasiga biron bir jonliqni so'yishini buyursa bo'ladimi deb turib savol keltiryapti. Yana takror aytamiz. Ayol kishi o'zini eriga Allohdan boshqasiga biron bir jonliqni so'yin deb turib aytsa bo'ladimi? Misol uchun mana borib qabristonga so'yib keling deb aytilsa. Qabristonga atab turib. Masalan bizda ko'p topiladi bu narsalar. Borib mana shu haligi Zangiotaga so'yib keling deydi yoki undan tashqari misol uchun yangi yil kunlari so'yish holatlari bor. Mumkin emas, bular harom bu narsalar. Allohdan boshqasiga so'yishlikka kiradi. Yoki bo'lmasa haligi irim-sirim qilib turib, masalan bir odam uy qurib bo'ladigan bo'lsa, qarang, mana shu gaplar nihoyatda muhim. Uy quratda juda ham ko'p odamda bor. Ha shu balo qazo kelmasin deb turib, bir nima so'yadi, bittanta qo'chqor olib kelib turib so'yib yuboradi. Birinchidan mana shu ishi harom. Ikkinchidan bir domlani olib kelib mavlud o'qib yuboradi. Mavlud o'qitib yuboradi, bu yana bitta harom bu. Bu bid'at bo'lgan narsalar, biron bir dalil yo'q bo'lgan narsalar. Mana shunaqa narsalarni qilishadi-da. Shu narsada endi javobi nima? Biz buni o'zi aslida Kitobut Tauhidda ham o'tib ketgan edi, bu yerda ham qisqacha aytib qo'yamiz. Bunga dalil fasolli li robbika vanhar. Mana robbingiz uchun namoz o'qing va robbingiz uchun qurbonlik qiling. Demak, Alloh uchun so'yiladi. Alloh uchun so'yiladi. Demak, bu yerda boshqa oyatlarda ham kelgan An'om surasini 162-chi oyatlarda keladi. Qul inna salati va nusuki va mahyaya va mamati lillahi robbil alamin. Ayting, meni namozim, qurbonligim, hayotim va mamotim olamlarni robbisi Allohga deb turib ayting. Bizga dalil bo'lgan yeri namozim va hamda qurbonligim. Mana shu yeri kerak bizga. Qurbonligim degan joyi kerak mana. Xo'p, yana shu bilan birgalikda mana hadisda kelgan. La'anallohu man zabaha li g'ayrilloh. Ali radhiyallohu anhu hadisda o'zi Ali radhiyallohu anhu aytadilarki, Rasululloh menga to'rtta narsani o'rgatdi deb turib, bittasi mana shu bo'lgan. La'anallohu man zabaha li g'ayrilloh. Allohdan boshqasiga so'ygan odamni Alloh la'natlasin deb aytganda. Allohdan bu la'natlash nima bo'ladi? Bu umuman Allohni jannatga kirmasin degan. Allohdan boshqasiga so'yishlik bu shirk bo'ladi. Mana shuni Muhammad ibn Abdulloh rahimahulloh Islomni buzadigan amallar degan kitobchasida shu birinchisida zikr qilgan. Al-ula ash-shirku fi ibadatillah deb turib, mana birinchisi Allohdan Allohga ibodatni shirk qilish deb aytgan. Ya'ni shirkni tushuntirgan. Va minhu ya'ni ana shu birinchisida keladi bizga hozir dalil bo'lgan joyi
va minhu azabuhu li g'ayrilloh deb keltiradi. Ya'ni mana shu shirkni ichiga kirib ketadi Allohdan boshqasiga so'yish. A bir kishi so'yadigan bo'lsa Allohdan boshqasiga u odam mushrik bo'ladi. Mana shu holatlar bizga kerak mana. Shu holatlarni tushunishimiz kerak-da. Lekin qarasiz u odamlar so'yib yotadi. Hozirgi aytganimizdek shu uy sog' bo'ldimi? Bir uy bitadigan bo'lsa 3-4 ta domlani chaqiradi mullavachchalarni. Ular ham hech bid'atdan qaytarmaydi. Bid'atga o'zi sho'ng'ib ketgan odamlar. Bir pasda mana shu mavludini o'qib beradi, jonligini so'yadi. Ana shu nima uchun jonlik so'yadi? Balo qazo kelmasin deb so'yadi uni. Mana shu narsa mumkin emas, harom bu narsa. Mana shu narsa jinlarni quyish uchun so'yadi. Mumkin emas mana shu narsalar. Buni jinlar haqidagi darslarda ham aytib o'tdik bu narsalarni. Xo'p, bu savol ham tushunarli. Endi keyingisi 8-chi savol. Hal tajuzu an-niyahatu alal mayyit? Bir o'lib qolgan, vafot etgan odamga baqirib yig'lash joizmi degan mavzu. Niyaha degani, ya'ni baqir chaqir qilib yig'lashlik bu. Niyaha buni o'zi ulamolar ta'rifini berganda aytadiki, ya'ni ovoz chiqarib yig'lashlik. Ikkita narsa bor, o'zi bittasi nadib degan narsa bor, bittasi niyaha degan narsa bor. Nadibni ulamolar ta'rifini aytadiki, ti'dadu mahasinil mayyit. Mayyitni yaxshiliklarini sanab yig'lash. Bu ham harom. Misol uchun mana hali otasi o'lib qolsa bellarini quvvati edingiz deb turib masalan shunaqa qilib yig'laydi. Shu narsalar mumkin emas harom. Yoki bo'lmasa onasi juda ham mehribon bo'lgansiz deb turib va hokazo shunaqa qilib yig'laydi. Shu yig'laganda baqirib ovoz chiqarib masalan yig'lashlar juda ham ko'p eshitganmiz o'zimizda. Hayron qolardik. Ko'zidan yosh chiqmaydi, qarab o'tirsangiz shu baqirib yig'lab o'tiradi. Yuzaki yig'lashi ham. Haqiqatda onang bir oting o'lganiga agar yig'layotgan bo'lsang Unaqil baqir chaqir qilib yig'lama bu narsa harom. Ana shu onani nomidan sadaqa qilish kerak bo'ladi. Lekin hammani to'plab xudoya qil yoki bo'lmasa hammani to'plab mullavachchalar to'plab Qur'on o'qib qo'yish kerak. Bunaqa narsalar yo'q, bu narsalar bid'at. Takror-takror aytamiz. Lekin bir kishi o'zi yolg'iz masalan uyda o'tirib Qur'on o'qib baxshida qilsa bo'ladimi deganda ulamolar ixtilof qilgan. Buni ustozimiz ham gapirib chiqqan ulamolarda ixtilof bor ekanligini, joiz emas ekanligini aytgan. Ba'zi ulamolar joiz bo'laveradi degan hozir kunda mana shayxlar Imom Ahmaddan mana Imom Shofiydan joiz ekanligi naql qilingan. Joiz degan. Qiyosni dalil qilib keltirgan mana shunaqa joyga. Lekin unaqa qilib baqir chaqir qilib yig'lashlik bu narsa joiz emas. Ham mayitga zarar bo'ladi. Ham yana shu bilan birgalikda kimga zarar bo'ladi deb aytilsa, insonni o'zi ham gunohkor bo'ladi-da. Insonni o'zi ham gunohkor bo'ladi. Mana shu mana dalil Rasululloh aytadi, Sahih Buxoriy, Sahih Muslimda kelgan hadis: "Laysa minna man darabal hududa va shaqqal juyuba va da'a bi da'val jahiliyya." Bizdan emas degan Rasululloh. Ya'ni bu degani shu qilgan ishi gunoh kabira ekanligini ko'rsatyapti. Shuning uchun ham Rasululloh qattiq gapiryaptiki, bizdan emas bunday odamlar. Kimlar ular deb aytilsa, yaloqlariga urib, yoqalarini yirtib tashlagan odamlar va hamda jahiliyat da'vosini qilgan odamlar deb aytgan. Yanoqlari ko'rgan, ana shu musibat kelib qolsa, ro'mollarini yerga otib, o'ziga shafatlar urib, shunga o'xshagan holatlar. Yoqalarini yirtib, ya'ni kiyim kechaklarini yirtib tashlaydi masalan. Voy dod deb masalan. Yo, farzandi o'lib qolsa, ayniqsa sabr qilish kerak. To'g'ri, masalan, sabr qil deb aytishdi, oson hammaga. Gapirish oson, qilish qiyin deb aytiladi-yu. Lekin endi iloj qancha? Alloh o'zi beradi, o'zi oladi. Shuning uchun inna lillahi va inna ilayhi roji'un deyish kerak bo'lgan joyda yo'q, hamma yo'q, baqir chaqir, o'zini ur sol, yirt hamma yo'q. Shunaqa bo'lib qolganda, jahiliyat da'volari bor. Bunaqa jahiliyatni da'vosini qilgan odamlar bizdan emas degan. Jahiliyatning da'vosi qanaqa bo'ladi? Ana shu yuqorida aytganimizdaqa, voy siz meni suyangan tog'im edingiz, bellarimni quvvati edingiz, deb turib shunaqa qilib baqir chaqir qilib yig'laydi. Bu narsalar joiz emas. Bu hadisda mana Sahih Buxoriy, Sahih Muslimda kelgan hadisda shu narsa mana ifodalangan. Yana boshqa hadisda keladi Sahih Muslimda Abu Hurayrani, Abu Harisni hadisidan ekan, Abu Haris al-Ash'ari. Rasululloh aytib beradilar, to'tta narsa meni ummatimda jahiliyatni ishidan deb aytganlar. Ummatim ichida to'tta narsa borki, jahiliyatni ishidan deb aytgan. Ularni hali tark qilmaydi, tark qilgan yo'q ularda deb aytgan. Al-fakhru fil ahsab deb aytganlar. Nasl nasablarda faxrlanish. Bu narsa jahiliyat ishi. Bu qanaqa nasl nasablarda faxrlanishlik? Ha, bu masalan, ha biz to'ralardanmiz dedi. Ha biz ash xo'jalardanmiz deb turib, masalan o'zini xo'ja, to'ra ekanligi bilan maqtanadi.
Alloh taolo seni u bilan mahtuli qilib qo'ygan yo'q. Alloh nima dedi? Alloh mezon qo'yib qo'ydiki, Hujro surasida inna akromakum indallohi atqakum. Allohning huzurida hurmati bor bo'lgan inson taqvodor bo'lgan inson bo'ladi deb turib Alloh taolo belgilab qo'ydi. Bu faxr, bu nasl bilan faxrlanishlik u tushmaydi bunga. Xo'p, wal istisqo bin nujum. Yomg'irlar bilan mana yulduzlardan yomg'ir talab qilish. Bu narsa inshaalloh o'zining o'rnida gapiriladigan narsalardan, ya'ni yulduz bizga ey yulduz yomg'ir ber yoki bu yulduz matga jilsa, keyin yomg'ir yog'adi deb turib aytish gaplari. Shunga o'xshagan gaplar bu johiliyat ishi, mumkin emas, harom bo'lgan gaplar. Va bizga dalil bo'lgan joyi mana van niyaha, baqirib yig'lashlik deb aytganlar. Baqirib yig'lashlik. Bu narsa mana shu johiliyat ishi deb aytgan. Bu narsa harom bo'ladi. Shu xossata va naiha deb keyin yana Rasululloh aytayapti-ku, shu baqirib yig'lovchi ayol agar u o'limidan oldin tavba qilmasa, qiyomat kunida bu ayol turgiziladi. U ayolda gudrondan bo'lgan bir ishtoni bo'ladi deb aytilgan. Va alayha sirbal min qatiron deb aytilgan. Qatiron bu haligi ko'chadagi saqich asfallar bor-ku, yerga asfal yo'llarga qilib qo'yiladi. Ha, shu narsalarda aytiladi. Shu asfal, shunga o'xshagan narsadan bu ayolga shuni ishton yasab beriladi. Bu issiq bo'ladi, saqich bo'ladi, badanlarini kuydirib tashlaydi. Va dirun min jarob. Va hamda badanlarida qotir bo'ladi. Shu qotir bo'lgan badaniga mana shuni shunaqa haligi aytganimiz, haligi ko'chadagi shu asfal saqichlardan ustiga kiyim tikib beriladi. Shunday tikim, haligi kiyim qilib qo'yiladi deb aytilgan. Shu ustiga kiyim beriladi deb aytilgan. Bu narsa mana nimaga dalolat qilyapti? Shu baqirib chaqiruvchi ayol agar o'limidan oldin tavba qilmasa qiyomat kunida mana shunday holatda bo'ladi deyapti. Keyin bu yerda lafzga e'tibor bersanglar ayol deb aytyapti-da. Va naihatu. Ayol kishi agar shunday qilsa deb aytgan. Erkak kishini aytmagan. Bo'ldi, nima erkak kishi kirmaydimi deb aytilsa, ulamolar aytadiki, yo erkak kishi ham shunaqa qilib baqir chaqir qilsa erkak kishi ham kiradi. Lekin ayol deb turib bu yerda aytilishdan maqsad ko'pincha ayollar shunaqa qilib yig'laydi-da. Voy voy deb masalan baqirib yig'laydi. Odatda ayollar yig'laganligi uchun shuning uchun hadislarda ham ayollar dalil qilinib kelgan. Ayollarda dalili kelgan. Shuning uchun ham albatta bu narsadan tavba qilishlik kerak. Bu narsadan tavba qilish kerak. Agar shu darajada onasini, otasini yoki o'tib ketgan biron bir yaqinini yaxshi ko'radigan bo'lsa, duo qilsin, duoi xayr qilsin, foydali ishlarni qilsin. Demak, mana shu holatlar mana, ya'ni baqir chaqir qilib yig'lashlik joiz emas ekanligi mana aytildi. Yana ko'plab dalillar kelgan. Asosiy bizga kerak bo'lgan joyi shu yer. Xo'p, keyingi dalilda keladi. Ayol kishi masjidga yasan-tusan qilib chiqsa bo'ladimi degan joyi. Keyin bu endi 9-chi savol qilib beribdi-da asosiy. 9-chi savol deganim o'zi. Demak, hozir ayol kishi masjidga yasan-tusan qilib chiqsa bo'ladimi? Buni yuqorida o'tib ketdik. Bu narsalar bo'lmaydi. Ya'ni bu yerda o'zi yasan-tusan deyoribman, ya'ni atir sepgan holatda chiqsa bo'ladimi deb aytilyapti. Atir, ya'ni mutatoyiban deb aytilgan, shu atir upa xushbo'ylik bo'lgan narsalarni kiyib olib turib chiqsa bo'ladimi deb aytilsa, javob berib aytamizki, yo'q, joiz bo'lmaydi. Dalil Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning so'zlari. Rasululloh aytganki, agar ayollarni birontasi futon namoziga qatnassa degan. Bu kechada yana xushbo'ylik sepmasin deb aytgan. Ya'ni mana shu futon namoziga kechki vaqtlari qatnassa, bunaqa xushbo'ylik sepmasin deb aytganlar. Bu bitta dalil. Yana Sahih Muslimda hadis keladi Abu Hurayra radhiyallohu anhudan. Aytadiki, qaysi bir ayol kishi agar shu atir sepib olsa, biz bilan birga namozga qatnashmasin degan. Qarang, boshqa hadislarda sarimsoq yegan odam namozga qatnashmasin deb kelgan. Sarimsoq endi mayli u sassiq, tushunish mumkin u narsani. Lekin shirin atir sepib olsa nimaga deb aytiladigan bo'lsa, chunki atir bu fitnani qo'zg'aydi. Shuning uchun qaytarilganda. Haja atir boshqacha ekanda deb masalan erkaklarni oldidan o'tsa ham boshqacha bo'ladi. Shuning uchun ham mana davomidagi hadisdan shu narsa olingan. Imom Termiziy rivoyat qilgan hadis Abu Musa al-Ashariydan keladi. Rasululloh aytadiki, har bir ko'z borki zino qiladi degan. Ya'ni bu degani erkakni ko'zi bo'lsin, ayol kishining ko'zi bo'lsin, hammasining ko'zida zino bor degan. Ayol kishi agar shunaqa atir upa sepib olsa, kim bir majlisdan o'tib ketsa degan. Ya'ni bu degani biron bir joydan o'tsa-ki, u yerda erkaklar bo'lsa, yoki bo'lsa oldidan erkak o'tib ketsa, hozirgi kunda shunaqa salomat qolish qiyin. Shuning uchun atir sepib ko'chaga chiqsa bo'lmaydi. Mutlaq aytiladi hozir. Shuning uchun Rasululloh nima dedi bu yerda?
Agar bir atir sepib ko'chaga chiqib, birontasini shu biron bir majlisda oldidan o'tadigan bo'lsa, u ayol palon palon deb aytganlar. Ya'ni bundan maqsad, ya'ni zaniya deb aytgan mana. Zinokor u ayol deb aytgan. Ha, chunki bu yerda masalan erkak kishilarni fitnaga qo'yadi-da. Shuning uchun mana bu davomida ham aytibdiki, ayol kishini gunohi katta. Bo'lib ham agar atir sepsa, erkaklarni oldidan o'tadigan bo'lsa, gunohi nihoyatda katta bo'ladi. Nima uchun? Chunki bu narsada fitna bor. Farqi yo'q, u masjidga chiqadimi, bozorlarga chiqadimi, farqi yo'q deb aytilgan. Mana sharhlarida mana shu so'zlar aytilgan. Xo'p, bularni ham yuqorida o'tganmiz. Xo'p. Endi keyingi masala. Bir ayol kishi boshqa bir ayolni ziyorat qilsa, masalan, duyonasi bo'ladi, o'rtog'i bo'ladi, borib ziyorat qiladigan bo'lsa. Nariga o'rtog'ining uyida, shu duyonasining uyida televizor bo'lsa. Televizion deb aytilyapti, ya'ni televizor bo'ladigan bo'lsa, shu televizorga qarasa bo'ladimi yo'qmi? Ya'ni borib ko'rib o'tirsa bo'ladimi yo'qmi? Shu narsalar bor, mana. Endi ajoyib bu narsalar o'zi. Qarang endi, mana ayol kishi, ya'ni boshqa bir ayolni oldiga borib, ya'ni boshqa bir ayolni oldiga borib turib, duyonasi bo'ladi, yuqorida aytganimizdek, yoki umumiy bu farqi yo'q, o'zini ana shu bir duyonasi bo'lsin, qarindoshlari bo'lsin, yoki umuman o'zi biron bir xonadonga chiqsa-da, yaqin tanishi bo'lsa, shu televizorlari bo'lsa, qarab o'tirsa bo'ladimi, yo'qmi deb aytilsa, aytyaptilarki, yo'q, bo'lmaydi. Bu narsa joiz emas. Bu ham o'sha yuqorida bir gapirilgan edi bu. Endi bu yerda ham yana aytib ketaveramiz. Xo'p, televizorga o'zasida la yajuzu nazori ila tilfaz aslan deb aytyaptilar. Qarang, o'zi aslida televizorga qarashi joiz emas. Bo'lib ham agar shu televizorda o'yin kulgi, qo'shiq, musiqa, shunga o'xshagan narsalar bo'ladigan bo'lsa, va yana shu televizorda gapirayotgan kishi erkak kishi bo'layotgan bo'lsa, bu paytda shu erkak kishiga qarayotgan bo'ladi, joiz emas. Shuning uchun ham biz ayol kishilar deb aytyaptilar. Erkaklardan ko'zimizni tiyishga buyurildik deb turib aytyaptilar mana. Agar hozir bu masalan shu qo'yliq turgan narsasi, u bu narsani gapirib turibdi-da, lekin musiqasi yo'q. Gapirayotgan kishi erkak kishi bo'ladigan bo'lsa, masalan, musiqasi yo'q bo'lgan taqdirda ham baribir uzoq bo'lish kerak. Ha, shu televizor bo'lgandan keyin endi erkakka qarash bo'ladi. Baribir yomonlik eshigini ochadi. Bu narsa mumkin emas deb aytyaptilar. Shuning uchun ham o'zi aslida uyda televizor turmasligi kerak-da. Endi televizorda holatlari shuda o'zi aslida. Shu televizorlar odamni buzish uchun chiqarilgan mana. Qancha mana tarix, yaqin tarixda qancha shu narsalar bo'lib o'tdi. Shu Meksikani kinolari deysizmi, boshqalar deysizmi, Esmeralda bor edi, Guadalupe'si bor edi, yana ba'zi yana boshqachalari bor edi. Hammasi shu odamlarni aynibdi masalan. Mana shu narsalar juda ham katta bir yomonliklarni o'z ichiga oladi. Shu suratlar bor shu narsani ichida deb aytyapti mana. Shuning uchun ham bu narsalarni ya'ni olishlik mumkin emas. Bu yuqorida ham aytilgan, endi bu yerda ham ba'zi dalillarni keltiribdi. Shu dalillardan mana farishtalar it va hamda surati bor bo'lgan uyga kirmaydi degan. Xo'p, mana shu hadis bor. Va yana har bir kishiga albatta mana shunaqa ya'ni har bir odam uzoq bo'lish kerak shunga o'xshagan narsalardan va hamda bu televizorlarni buzuqliklari u juda ham ko'p. U aytib o'tirishda ham hojat yo'q, bu lekin yuqorida biz o'tib ketdik, shuni bir qator gapirib o'tildi. Xo'p, bu ham tushunarli endi. Endi keyingi savolga o'tsa ham bo'ladi. Xo'p, keyingi savolda aytyaptilar, iza safaru rajulun va imro'atuhu. Agar bir erkak kishi bilan ayol kishi, ya'ni bir erkak kishi va o'zining xotini, masalan, safar qilishadigan bo'lsa, va hamda o'zini bir birodariga oldiga borishadigan bo'lsa, ikkalasi birgalikda kirsa bo'ladimi? Va hamda eriga, meni shu birodaringni oldiga tashab kel deb turib ayol kishi aytsa. Vadhab aynama turid, sen o'zing qayerga xohlasang ketaver deb aytsa, shu birodarni oldiga tashab ketsa bo'ladimi yo'qmi deb aytiladigan bo'lsa, xo'p, aytyapti. Endi bu tushunarli misol uchun. O'zasida bu xo'p, yana ana shu bir odamni oldiga tashab ketdi, shu yerda men yashay qolay deb turib aytadigan bo'lsa, masalan, u birodar masalan begonaning oldiga tashab ketmaydi albatta. O'zi mana javob berib aytyaptilar, javobini o'qisak yana ma'lum bo'ladi. Agar ikkalasini oldida uyda birontasi yo'q bo'ladigan bo'lsa joiz emas. Masalan, hozir ana shu birodarini oldiga tashab ketsin deb aytganda hech kim yo'q. Bitta shu erkak kishi bor. Shuni oldiga tashab ketsa, u bo'lmaydi, u joiz emas. U yolg'iz qoldi, degani u zino bo'ldi deganida u. Ha, endi ayoli bo'ladigan bo'lsa, unda bu boshqa holat. Men mana shu yerda qolay, mana ayol bor ekan, gaplashib chiqamiz, u bu narsa desa, u boshqa holat. Ikkalasi hozir hech kim yo'q bo'lsa, birla yolg'iz qolishi bu narsa albatta u harom bo'lgan narsalardan. Shuning uchun bu bir-biriga begona hisoblanadi, mahram hisoblanmaydi. Endi mahram bo'lsa ekan, u boshqa narsa edi. Aka ukasi bo'lsa ekan.
Shuning uchun Rasululloh aytganki, iyakum va duxul alan nisa. Sizlar ayollarga kirishdan oldiga kirishdan ehtiyot bo'linglar deb turib aytilgan. Shunda, ya'ni buni ham yuqorida o'tib ketgandik. Shunda bir kishi ansorlardan bir kishi aytgan. Ayting-chi ey Rasululloh degan. Agar shu erkak kishini, ya'ni ayol kishini oldiga kirayotgan erkak kishi yerda qarindoshlari bo'lsa-chi deganda, shu erni qarindoshlari alhamu almautu deb aytganlar. Yo'q, bu narsa ham mumkin emas, bu o'lim deb turib aytganlar. Bu narsa ham o'lim deb aytganlar. Xo'p, yana boshqa hadislarda ham keladi. Bir kishi bir ayol bilan yolg'iz qolmasin deb aytilgan. Shayton ularning uchinchisi bo'ladi degan. Xo'p, yana boshqa hadislarda kelgan, shayton odam bolasini qon tomirida yuradi deb aytilgan. Ya'ni albatta vasvasa bo'ladi. Demak, bir erkak kishi ayol bilan yolg'iz qolsa bo'lmaydi. Bu narsa mana yuqoridagi savoldan ma'lum o'zi. Xo'p, keyingi masala, bu masala ancha muhim bo'lgan masalalardan ekan. Bu 12-chi savol. Agar vali, masalan vali endi masalan bir ota bo'ladi, o'zini qizini man qilsa, ya'ni ota deb aytayapti, aliy qiz bola o'zi qiziqayotgan bir bolaga turmushga chiqishidan man qiladigan bo'lsa, va hamda bir masalan ayol kishi bir yigitni solih bir kishi ekanligini ko'rsa deb aytayapti. Solih bir inson ekanligini ko'rsa, shu ayol kishi shu erkak bilan birga birlashib turib, ya'ni o'zini o'zi shu masalan men senga o'zimni turmushga berdim deb aytsa bo'ladimi degan bir masalani ko'tarib chiqyapti. Ya'ni nima demoqchi? Ya'ni masalan bir hozirgi kunda mana shunga o'xshagan savollar ham ko'p keladi. Masalan, nikohda o'zi vali shartmi, shart emasmi degan masala. Birinchidan o'zi shu, ikkinchidan masalan ba'zilar endi aytadiki, men turmushga chiqib bo'ldi ajragandan keyin endi yana qaytadan turmushga chiqayotganda validan rozichilik olish kerakmi yoki yo'qmi deb turib shunga o'xshagan, ya'ni ko'p savollar berishadi. Xo'p, mana shuni bu yerda oz-oz aytib o'tgan. Xo'p, yana shu bilan birgaida hozir yuqorida ishora qilganimizdaqa, masalan, ba'zi ayollar ham savol berib qoladi. Masalan, otasi dindor bo'lgan farzandga bir bolaga bermaydi, shu qizini. Dindor bo'lgan, yaxshi bir bolalarga bermaydi, balki qadagi bir shu johil bo'lgan shu oilalarga, shunga o'xshagan holatdagi nimalarga bergisi kelib turadi. Shu narsada nima bo'ladi? Shap etib qochib ketib, turmushga chiqib olsa bo'laradimi desa, endi javob berib aytiladi, yo'q, iloji boricha unaqa qilmaslik kerak. Balki gaplashishlik kerak. Hech qachon o'z aslida ota-ona odatda majburlamaydi. Majburlash qiyin. Shu javob berib aytayaptilarki, la yajuzul binti an tuzawija nafsaha. Ya'ni biron bir qiz o'zini o'zi turmushga berib yuborishi bu joiz emas. Garchi boshqa odamning dini, uning xulqlari juda ham yoqqan bo'lsa ham. Chunki hadisda keladi, mana bir ayol kishi boshqa bir ayolni turmushga bera olmaydi. Ya'ni bu yoki bo'lmasa, bir ayol kishi mana o'zini o'zi turmushga bera olmaydi deb turib kelgan. La tuzawijul mar'atu nafsaha deb aytganlar. Ibn Majoda kelgan, Daroqutniyda ham kelgan rivoyat. Xo'p, yana boshqa hadislarda la nikah illa bi vali. Nikoh faqat vali bilan bo'ladi deb turib kelgan. Bu hadis ham bor. Demak, nikoh vali bilan sahih bo'lar ekan. Bu jumhur ulamolarning so'zi. Jumhur ulamolar mana shuni ya'ni gapirgan. Hofiz ibn Hajar Fathul Boriyda shuni naql qilib keltirgan. Sunani Subul Salam kitobida keltirgan. Illa Hanafi ulamolariga xilofan. Hanafi ulamolari bo'laradi deb aytganlari bor. Xo'p, yana shu bilan birgalikda mana aytayaptilarki, agar bir vali, ya'ni shu ota, shu qizni o'zini tengiga berishdan bosh tortayotgan bo'lsa, mana bir tengdor bo'lgan bir kishi, odatda tengdor degani shunaqa bir, ya'ni dinda yaxshi bir yurgan bolaga turmushga bermaydigan bo'lsa, bu qiz bolaning ishi hokimga ko'tariladi. Qarang, mana shu narsalar bor-da. Hokim endi hozirgi kunda hokim ham yo'q bir. Islom nimasini yurgizadigan. Hozirgi kunda biron bir ahli ilmlarga ko'tarish kerak bo'ladi yoki mahalladagi katta bir oqsoqollarga ko'tarish kerak bo'ladi. Masalan, ba'zilar shuna qiladi-da, qizini majburlab turib erga berib yuboradi. Yuqorida ham aytdi-ku, masalan, bizdagi xalqlar sal uyatchang. Shu qizlar masalan, biron bir bolaga tegisi keladi-da, lekin ayta olmaydi, ichida qolib ketadi, shu birontasiga turmushga chiqib ketadi. Shu bilan qiynalib yuraveradi masalan. Shunaqa holatlar bo'lmasligi uchun, ya'ni qiz bola ham sal ichidagi narsani aytish kerak bo'ladi. To'g'ri, endi qiz bola narsa baribir aytish qiyin bu narsa. Lekin ana shu onasini boshqasini o'rtaga qo'yib gapirish kerak bo'ladi-da. Xo'p. Demak, falaha antarfa amroha ilal hakim. Mana hokimga aytsa bo'ladi deb aytyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan Oysha onamizga hadis kelgan. Qaysi bir ayol kishi o'zini mavlolarini izisiz turmushga chiqsa nikohi botil deb aytganlar. Ya'ni valisini izn olmasdan turib shart turmushga chiqib ketsa nikohi botil deb aytgan. Agar talash tortishib qolsa shu valilar, unda sulton valiyu man la valiyalahu. Valisi yo'q bo'lganda valisi bo'ladi deb aytgan.
Ana vali bo'ladi sulton. Qarang, mana shu ya'ni hozirgi kunda endi kim sulton ana shu mahallani kattalariga aytish kerak bo'ladi. Masalan, bir yetim qizlar bo'ladigan bo'lsa, hech kim yo'q bo'lsa, yoki bo'lmasa o'zi aslida bir qator tekshirib chiqiladi o'zi. Vali kim, vali kim emas. Shu narsalarda qaraladigan bo'lsa, birinchi ota, ota yo'q bo'lsa, masalan, aka-ukalar bordir, yoki shu misol uchun amakisining o'g'li bor, amaki bordir. Ba'zi ulamolar tog'a ham bo'ladi deb aytgan. Lekin boshqa ulamolar bo'lmaydi u tog'a ona tarafdagi deb turib aytgan. Shunga o'xshagan holatlar bor. Xo'p, yana avliyolarga deb aytyapti. Allohdan taqvo qilishlari kerak va hamda ko'p avliyolar yaxshi bir, ya'ni mana shu avliyo deganda qizli valilarini aytyaptiki, yaxshi bir tasarruf qilisha olmaydi deb aytgan. Yaxshi bir tasarruf qilisha olmaydi. Shu qiz bolani roziligiga ham rioya qilmaydi. Balki u qiz bolani turmushga berib yuboradi, qiz bola o'zi turmushga chiqqanini ham bilmaydi, balki erga tegandan keyin biladi deb turib aytyaptilar. Shu darajadagi holatlar ham bor-da haqiqatda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytganlar. Qaysi bir beva ayol, ya'ni beva ayol deb aytgan. Beva degani bu turmushdan ajragan. Ya'ni shuni nazar tutib aytyapmiz, turmushdan ajragan. O'ziga o'zi haqli degan. Bikirdan bo'lsa izn so'raladi. U bikirning izni jim turishi deb aytyapti. Jim turishi. Qarang, bizda mana shu holatlar bor-da, mana jim turishi degan narsani tushunmaydi. Ha, endi masalan, shu bolay turmushga chiqasam desa, indamasam tursa, bo'pti, rozi bo'lmayapti shekilli dedi. Boshqasiga masalan erga berib yuborish mumkin. Ha, boshqasi kelib qolsa, shap etib berib yuborish mumkin. Shunga o'xshash holatlari bor-da. Yo'q, turmushga chiqmayman deb turib qiz bola aytayotgan bo'lsa, demak bu ancha shu narsa bor deganida bunda. Xo'p, Ibn al-Qayyim rahimahulloh aytadilar-ki, mana Ibn al-Qayyim so'zini keltiryaptilar. Balog'atga yetgan, aqlli bo'lgan, shu bokira bo'lgan qiz otasi uni mulkidan biror bir narsada tasarruf qila olmaydi. Illo shu qiz rozi bo'lsa, keyin tasarruf qila oladi deb aytgan. Ya'ni sarf xarajat qila olmaydi, illo rozi bo'lsa, keyin qiladi deb aytgan. Xo'p, yana shu bilan birgaida shu qizni roziligisiz, ya'ni biror bir kishiga turmushga berib yuborsa bo'lmaydi. Xossatan shu qiz mana vahiya min akrohin nasi fihi. O'ziga shu qizni o'ziga masalan yoqmasa boshqalar. Qarang, shu holatlarni aytib o'tganlar. Yana ba'zi so'zlari ham kelgan ekan. Xo'p, yana bir rivoyat keladi. Mana shu rivoyatdan juda ham muhim. Imom Buxoriy rahimahulloh rivoyat qilib keltirgan, mana sanadi bilan keltiryapti bu yerda ham shuni. Haddasana Ali ibn Abdullah, Ali ibn Abdullah aytib berdi, marhum aytib bergan. Sobit al-Bunoniyni aytayotganligini eshitganman. Anasni oldida edim deb aytayaptilar. Sobit al-Bunoniy degan mana ko'p o'tildi bu ham. Anas radhiyallohu anhu ning shogirdlaridan bo'lgan. Shu kishi aytib beryapti-da. Anas radhiyallohu anhu oldida edim deb aytayaptilar. Bir qiz keldi, bir qiz bor edi. Va indahu ibnatun lahu qala Anas. Jat imratu ila Rasululloh. Xullas mana bizga kerak bo'lgan joyi mana shu. Anas radhiyallohu anhu aytib beryaptilarki, bir ayol kishi Rasulullohni oldiga keldida, o'zini tarida ulahu nafsaha. Rasulullohga taklif qilib keldi. Ya'ni o'zini ko'rsatadi Rasulullohni oldi. Shunda faqol de Rasululloh alayka bi haja, sizni menga hojatingiz bormi degan. Shunda Anasni qizimisan deb aytgan. Ma aqalla hayaha va sawata. Shunda ha, bu yerda hozir Anasni qizi aytgan. Men Anasni qizimisan deb turib aytib yuboribman. Unda haliga bir ayol kishi kelib turib, menga hojatingiz bormi ey Rasululloh deb turib aytilgan, shu aytgan vaqtda Anasni qizi aytgan ekanki, bu ayolni buncha hayosi past deb turib aytgan. Buncha ham hayosi past degan. Qala hiya khayrun minki rag'abat fin nabiy. Shunda Anas radhiyallohu anhu bu yerda mana o'tirganda bizga kerak bo'lgan yer mana shu. Ey qizim degan, bu ayol sendan ko'ra tuziroq deb aytgan. Sendan ko'ra tuziroq Rasulullohga qiziqyapti, senchi deb aytganda. Yana boshdan aytamiz buni. Ana shu Anas radhiyallohu anhu ning oldida bir qizi o'tiruvdi, bir ayol kelib turib Rasulullohga menga hojatingiz bormi degan. Ya'ni bu yerdagidan maqsad shu, men sizga turmushga chiqmoqchiman. Ya'ni meni olasizmi deb turib aytganda, o'zbekcharoq qilib aytadigan bo'lsak, shunda haliga Anasning qizi nima degan? Bu buncha ham hayosi oz buni degan. Sal hayo qilmadi-da deb turib aytgan. Shunda Anas radhiyallohu anhu bu yerda shu gapga aralashib turib, sendan ko'ra shu yaxshi qiz ekan shu degan. Yaxshi ayol ekan. Chunki Rasulullohga qiziqyapti degan. Kimsan Rasululloh deb turib aytganda. Ha, demak mana shu narsani mana nazar tutib aytyaptilar. Ya'ni asosiy hozir bu yerdagidan aytmoqchi bo'lganidan maqsadi o'z aslida mana Rasululloh bu yerda vali bo'ladi. Yoki bu valisi yo'q bo'lsa, shu Rasululloh o'zi masalan hech kim yo'q bo'lsa, Rasululloh o'zi turmushga berardi. Chunki yuqorida aytdik, as-sulton valiyu man la valiyala. Sulton vali bo'ladi.
Demek şunu ayet yaptılar da. Yani hazır günde şart edip mecburlar şunu yoksa gel mesela. O zaman doğru ulamalar bazıları mecburlar turmuş gibi bir varsa yani bulur adı bekken. Lakin afzalı şunu diye kımayan yaşı. Şunu diye kımayan yaşı. Ve için ulamalar bu meydedi bekken de. Bu hakkında bazı bir rivayetler geldi. O zaman kız Resulullah'ın aldığı gelip atam beni o zaman menfaat için bir yiğit ki turmuş gibi bir var yaptı. Dip durup ayetken vakitte Resulullah yok seni nakil mecburlar turmuş gibi bir varışı hakkı yoktu bekkenler. Bazı rivayetlerde nikah bu meydan edip aytganlar. Mana shu narsani bu yerda ham takrorlab aytibdilar. Yana kitobning sohibasi aytibdiki, agar shu ish to'liq bo'lsa, ya'ni mana shu nikoh holatlari. Fayakunul valiyyu huwa allazi yaqid. Ya'ni mana shu nikoh masalan bo'lmoqchi bo'ladigan bo'lsa, o'rtada shu vali o'zi nikohni bog'lab qo'yaveradi. Agar nikohni bog'lab qo'yaveradi. Xo'p. Ya'ni misol uchun hozir aytmoqchi bo'lgani, masalan bu yerda hali qizni roziligini olib o'tirmasdan shart etib nikoh qilib yuborsa deb aytyapti. Shunda faynaba falahan tarfa amrohi la sulton. Shunda otasi bir qator rozi bo'lmayapti. Yo'q, men ajrashtirib olaman bu boladan desa, lekin qiz rozi. Mana shu holatda nima qilinadi deganda, o'zini ishini sultonga, bir katta odamga ko'tarsa bo'ladi deb turib aytilgan. Ya'ni borib shunga aytib, holatini hal qilsa bo'ladi, agar fitnadan qo'rqmasa deb aytgan. Masalan bu narsa ya'ni bir urush janjalgacha bir olib bormaslik kerak yoki bo'lmasa haliga qizini o'ldirib qo'ymaslik kerak ota deb aytgan. Endi men hayosiz bo'ldimmi, iffatsiz bo'lib qolamanmi deb turib qizini o'ldirishgacha yoki haliga sovchi qo'ygan odamni o'ldirishgacha olib boradigan bo'lsa bu narsa bo'lmaydi deb turib aytilgan. Shunga o'xshagan endi holatlari bor endi. Xo'p, vallohu alam. Bu mavzularimiz hali davom etar ekan. Mana hozir navbatda endi yetib kelgan savolimiz 13-chi savolga kelibmiz. Mana shu yerda to'xtasak bo'lar ekan. Vallohu alam. Subhanakallohum va bihamdik. La ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayh. Inshaalloh kelasi safar mana shu yerdan davom etkizamiz. Hali ancha bir mavzu bor. Robbimiz qodir qilgancha ketaveramiz inshaalloh. Vallohu